Zo'r otarkansan, Mont. Lekin nega markazdagi nishonga ura olmaganingni tushuna olmadim. Birodarimgami? Unga o'q uzganim ham yo'q. Nimagaligini ayta olasanmi? Men uchun u shubhali emas. Unga bir qara. Birodarim yolg'iz, to'rtta qurollangan oq tanli o'rab olibdi. U qo'rqib ketgan. Nima, uni raqs tushishini xohlaysanmi? Hammasi joyida, birodar. Juda soz, qoyil qilding, Taylor. Bir nima dedingmi, Mont? Siz qoyil qilding, Taylor, dedingiz. Men esa Sen undan yaxshiroq bajaraman deb o'ylaysanmi? O'ylab ko'ramiz. Qarab tur. Menga yetib ol, tirmizak. Bo'pti, janob oq tanli o'g'ri.